xayrli kun bugun sizlar bilan judayam ajoyib bo'lgan grenti kompaniyasiga taalluqli ajoyib bir yuz yuvish vositasi haqida gaplashamiz bu yuz yuvish vositasi yuz milligramdan iborat vakrea mahsuloti va bu butun yuzlar uchun bemalol tushaveradi ayniqsa yog'li yuz va husnbuzartishadigan yuzli insonlar uchun judayam zo'r narsa va buni bir kunda bir mahal kechqurun yuvish mumkin bunda agar quruq yuz sohibi bo'lsangiz buni siz har ikki kunda bir martagina faqat kechqurunda yuvishingizni tavsiya etgan bo'lardim mana hozir olib qo'limga qo'yib ko'rsatyapman ko'rib turganingizdek mana shunday quyuqligi judayam yaxshi bo'lgan suyuq bo'lmagan ajoyib yuz yuvish vositasi muhimi quyuq bo'lgan narsa ko'proq ya'ni ishlatish vaqti ancha vaqtgacha yetadi hozir mana ko'rib turganingizdek rangi oq emas birozgina sov ya'ni yashil oq sifatni o'rtasi sovuqroq svet lekin nima deydi yuzingiz uchun juda yam yaxshi namlantiruvchi yuzni yaxshi tozalovchi o'lik hujayralarni teridan olib tashlovchi yangi terilar chiqarish uchun teriga yordam beruvchi ya'ni terini nafas olish yo'llarini ochib beruvchi juda judayam ajoyib yuz yuvish vositasi hisoblanadi va aynan mana shunday yuz yuvish vositalariga yuzingizni yuvganingizda ham yuzingizni balansi buzilib ketmaydi chunki tarkibida pxashi bo'lganligi uchun yuz tonusini ham yaxshigina ushlab qoladi va yuzinizni judayam qattiq darajada quritib ham yubormaydi agar yuzingiz juda yam qurib ya'ni yog'lari kamayib ketsa yuzda judayam kuchli darajada osilish paydo bo'ladi erta qarish erta ajinlar tushish holatlari ko'p kuzatiladi o'shaning uchun faqatgina maxsus yuzlaringiz uchun chiqarilgan yuz yuvish vositalaridan foydalanishga harakat qiling chunki sovunlarni tarkibida ishqor bo'lganligi uchun ular yuzingizni erta qarishga olib keladi o'shaning uchun ham birozgina e'tibor bilan yuzimizni yuvamiz mana hozir ko'rib turganingizdek buni man hech qanaqa suvsiz qo'limni bir biriga ishqaladim lekin buni jindiyginasini na olib qo'lingizga yaxshilab suv bilan ko'pirtirib olib keyin yuzingizga surtasiz o'shanda juda judayam yaxshi ko'piradi va yuzingizni buni qattiq quyuqni o'zi bilan emas ko'pi bilan yuzingizni yuvsangiz yanada yuzingizda yaxshi natijalarni yuzizda yorqinlashishlarni va yaxshi tozalanishni his qilasiz va albatta buni ishlatganingizdan so'ng yuzingizga namlantiruvchi krem serumlardan foydalanishingizni tavsiya etaman narxi ham yetti dollarga to'g'ri keladi sel vaqtida olsangiz sel vaqtida olmasangiz o'n dollarlar atrofida olasiz agar yanada savollaringiz bo'ladigan bo'lsa bemalol instagram kanalimga yoki bo'lmasa mana shu videoni tagiga kommentariya qoldirishingiz mumkin videoyimni ko'rganingiz vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat sog' va salomat bo'ling